Aziz obunachilar, bugun aksiyamizning ikkinchi kuni. Hozir men sizlarga aksiya tovarlarini birma-bir ko'rsatib chiqaman. Sifat nima ekanligini biladigan akaxonlarimiz uchun mana shunaqa ajoyib рубашка larimiz. Masalan, Brunelli Cucinelli hamda Gucci brendi ostidagi рубашка larimiz atigi 49 ming so'm. Unaqasi hali bo'lmagan mana shunaqa yuqori darajadagi sifatga ega bo'lgan futbolkalarimiz ham atigi 49 ming so'm. Mana shu yerda ko'rib turgan shimlaringizni nechi pul deb o'ylaysiz? Birinchi men sizga ko'rsataman, keyin narxi bilan tanishtiraman. Mana shumizga bitta ahamiyat bering, jinsiviy shim bo'ladi. Hozirgi havo uchun ayni muddao, chunki yupqa, undan tashqari rangi такой скромный ranglardan. Undan tashqari har xil turdagi shimlarimiz ham bor. Hattoki smart casual uslubdagi mana shunaqa ajoyib shimlarimizni ham aksiyadan topa olasiz. Va bu shimlarni hammasini narxi atiga 69 ming so'm. Ha, aytgancha, ustimda turgan obrazda ham aksiya tovarlaridan yig'dim. Aksiyamiz 4, 5 hamda 6 aprel kunlari davom etadi. Hammangizni do'konimizda kutib qolamiz.